بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlaridagi suhbatimizni, kechagi suhbatni qaytadan qilamiz, ikkinchi qism o'laroq davom ettiramiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ummat Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlari ichida islomi peshqadam bo'lgan, ilk musulmon bo'lgan shaxsiyatlardan biri edilar. Ya'ni islomga chaqirilganda Nabi sallallohu alayhi va sallamning shaxsan o'zlarining guvohlari bilan ta'riflanganda, islomga chaqirilganda har bitta odamda bir to'xtalish bo'lgan. Qanaqa ekan bu din, nima qilsak bo'lar ekan, to'g'rimikin, yaxshimikin degan tushuncha bo'lgan, fikr bo'lgan. Lekin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni islomga chaqirganlarida to'xtalib o'tirmasdan labbayk deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ijobat qilganlar. Iymonni qabul qilganlar. Demak, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ummatning eng peshvosi, eng peshqadami hisoblanadilar. Nabi sallallohu alayhi va sallamga mollari yu jonlarini fido qilgan zotlar ichida ham eng peshvosi hisoblanadilar. Nabi sallallohu alayhi va sallamga ergashishlikda, u zotning yo'llarini haq ekanligini tasdiqlashlikda, u zotning yo'llariga boshqa insonlarni da'vat qilishlikda ham peshqadam zotlardan hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mashhur yuqorida shu mavzu to'g'risidagi hadisda keltirganimiz ma'lumotga ko'ra, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tiriklik chog'larida yoq jannat bashoratini olganlar jamoasining zikrida ham eng peshvo zotlardan hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan bir qancha sahobalar rivoyat qilgan, Abdurrahmon ibn Avfdan qilingan rivoyatda Nabi sollallohu alayhi va sallam Abu Bakr fil janna va Umar fil janna va Usman fil janna va Ali fil janna degan hadislarida 10 kishini sanaganlar va shu 10 talikning ilk birinchi safida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu turadilar. Da'vatlarni ham aytdik. U zotning hurmat e'tiborlari va islomga bo'lgan fidokorliklari, ilmiy salohiyatlari yu ilmiy haqiqatlarini yo'naltirishliklaridan ta'sirlangan bir qancha mashhur sahobalar islomga kelishgan. Ya'ni Abu Bakrning radhiyallohu anhu da'vatlari sharofati bilan Abdurrahmon ibn Avf musulmon bo'lganlar. Usmon radhiyallohu anhu musulmon bo'lganlar. Ubaydatul Jarroh shu aynan shu zotning da'vatlari bilan musulmon bo'lganlar. Demak, da'vat maydonida ham Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu boshqa sahobalardan ko'ra peshvoz hisoblanadilar. Pesh hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari yakka vahiyni qabul qilganlaridan keyin islomni da'vat qilar ekanlar, u kishining yollarida bu dinning da'vati uchun Rasulullohga yelkama yelka turib bergan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bo'ladilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabira" oyatini nozil qilar ekan, bu oyat avvalan bir qancha ta'kidlaganimizdek, bil ittifoq mufassirlarning ta'kidlashicha Makki oyatlardan hisoblanadi. Ya'ni Makkada nozil bo'lgan. Qur'oni Karimning Makkada nozil bo'lishligi, Madinada nozil bo'lishligini bilish ilmi ham juda katta ahamiyat kasb qiladi. Chunki ba'zi oyatlarni Makkada nozil bo'lganligini bilmasdan turib, Madinadagi hodisalarga uni qorishtirsangiz, undan kelib chiqqan xulosalar juda xunuk natijalarga olib keladi. Mana shu o'rinda ilmiy haqiqat bo'lsin uchun alohida ta'kidlab ketishimiz kerak. Asosan islom ta'limotlari, musulmonlarning din shariat ta'limotlaridagi o'sha kalta o'ylashlik,
ilmiy haqiqatlardan foydalanmasdan o'zlarining shaxsiy tushunchalariga oyat va hadislarni ishlatishga urinishlari asosan ilmning asl o'rnidan olmaganliklariga dalolat qiladi. Ha, Makki oyatlarni Makkada nozil bo'lishligining alohida ta'kidlari bor. Fala tuti'il kafirina, kofirlarga itoat qilmang, va jahidhum, kofirlarga qarshi jihad qiling, bihi Qur'on bilan jihadan kabira, katta jihad qiling deyapti Alloh taolo. Jihad kalimalarining lug'at iste'molini qo'lga olib, o'ziga atrofidagi islomga hamosat bilan aqliy, ongli, ilmiy ravishda ergashmasdan hamosat bilan islomga men xizmat qilishim kerak degan sodda ilmsiz yoshlarni qo'liga qurol berib, o'zining dindoshini kofirga chiqarib, murtadga chiqarib, siyosiy geopolitik maydonlarda musulmonlarning boshlariga balo bo'layotgan odamlar mana shu jihod kalimasidan foydalanishyapti. Jihod deganda qurolni tushunishyapti. Qurol deganda terror o'choqlarini tushunishyapti. Terror o'choqlari deganda mujohidlarni ta'riflashyapti va musulmonlarni takfir qilib kofirga chiqarib o'ldirishyapti. Ha, bugungi kunimizda vaholanki Qur'oni Karimda jihadan kabiro kalimasining ilk nozil bo'lishligi Makki oyatlarga to'g'ri kelyapti. Ya'ni jihad har doim farz deganimizda faqat jang, jadal, urush, odam o'ldirish farz degan tushunchani tarqatayotgan odamlarning xiylasini to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Ha, jihad farz. Lekin Qur'oni Karim ilmiy salohiyat, ilm maydonida musulmonlarning fikriy dunyo qarashi har doim maydonda o'ziga qarshi bo'lgan tushunchalarga muqobil tura bilishligi jihad ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Mana shu ma'noda ilk mujohid Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hisoblanadilar. Qur'on bilan, Qur'onning haqiqiy haq yo'l ekanligini isbotlash bilan kofir mushriklarga qarshi maydonda turib berdilar. Avvalgi suhbatlarda aytdik, har doim eslatib kelsak foydadan xoli bo'lmaydi. O'sha Rum mag'lub bo'lganligi, G'ulibatur Rum fi adnal ard oyati karimasining ma'nosida hodisani keltirishadi. Fors imperiyasi juda katta lashkar to'plab Rim imperiyasini parchalab tashladi. Ya'ni butun boshli hazimatga, ya'ni yengilish, mag'lubiyat, mag'lub qilishlikka muvaffaq bo'ldi. Bugungi hozirgi kunimizning tasavvuri bilan tushunishlikka harakat qilaylik. Bugungi kundagi ikkita katta gegemon davlat deng, juda katta davlatlar. Dunyoda mening gapim gap deb turgan o'sha davrda ikkita davlat bor edi. Rim, Vizantiya va Fors podshohligi. Bular o'rtasida katta jang bo'ldi va Rim mag'lub bo'ldi. G'ulibatur Rum, tarix bu. Rum mag'lub bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka davrida Makka-i Mukarramada yashayotgan edilar. Makka mushriklari o'zlarining tushunchalarida dunyoda bo'layotgan siyosiy vaziyatlarda o'zlariga yaqin deb bilgan mushrik Fors tarafdori edilar. Ya'ni Forsning fanatlari edilar. Musulmonlar ahli kitoblarga biroz yaqinroq bo'lganligi uchun ahli kitoblar ham payg'ambarga iymon keltiradi. Ahli kitoblarga ham Alloh taolo vahiy orqali payg'ambar jo'natgan degan tushuncha borligi uchun musulmonlar ahli kitoblarga o'zlarini yaqin tutishardi. Hatto sahih hadislar Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka davrida Makka mushriklari bilan ba'zi amallarda kelishmay qolsalar, ahli kitoblarning amallariga muvofiq tutishlikni o'zlarini ma'qul ko'rardilar. E'tibor beryapsizmi? Makka davrida ahli kitoblarga muvofiq keladigan amalga ma'qul topardilar. Madina Munavvariga o'tganlaridan keyin yahudiylarga, nasroniylarga xilof amallarni tutishlikka harakat qilardilar. Demak, davrlarning joylarini o'zgarishligi islom tushunchalarini o'zgarishga sabab bo'ladi. Shunda Makka mushriklari
musulmonlar ustidan kalaka qilishi boshlashdi. Ana ahli kitoblaring mag'lub bo'ldi, Rum abjag'i chiqdi. Nima deysanlar? Sallar haq yo'lda bo'lsalaring, sallarning vahida mushtarak bo'lgan tushunchadagi odamlaring yengildi degan gap bo'ldi. U davrdagi tushunchani, u davrdagi fikriy ijtimoiy ongni holati shu edi. Bugun Real bilan Barsa futbol o'ynasa, odamlarni ikkiga bo'linib, bir-birini masxara qilishligi bor-ku. Shuni tasavvurini, o'sha davrni tasavvuri bilan tushuning. Musulmonlar mahzun bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalari bu fikriy maydondagi, hali qurolli jang yo'q, fikriy maydondagi fikriy orqaga chekinish, mag'lubiyatdek ko'ringan narsadan musulmonlar tushkunlikka tushdi. Shunda Rum oyati nozil bo'ldi. Rumning G'ulibatur Rum oyati o'sha sayag'libun tez kunda yana qaytadan g'alaba qozonadi degan oyatgacha nozil bo'ldi. Nozil bo'lganda Makka mushriklari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning oldilariga kelib, "Seni sohibing, ya'ni Nabi sallallohu alayhi vasallamni Rim qaytadan yana kuch to'plab forslarni ustidan g'alaba qozonadi, deyapti. Shunga ishonasanmi?" deyishdi. U kishi "Ishonaman albatta," dedi. "Mening sohibim nima desa ishonaman," dedi. Deganda "Garov o'ynaymizmi?" dedi. "Ha, o'ynaymiz," dedilar. 5 yilga, taxminan 5 yil atrofiga garov o'ynashdi, 5 tadanmi, 10 tadan tuya. Hal soni esimda yo'q. Shunda Abu Bakr kelib Nabi sallallohu alayhi vasallamga hodisani tushuntirdilar. Shunaqa hodisa bo'ldi. Oyati karimaga suyanib ular bilan garov o'ynadim deganda payg'ambar alayhi assalom aytdilarki, "Yilni ko'paytir, tuyani sonini ham ko'paytir," dedilar. Kelib mushriklarga yilni ko'paytirishni aytdilar, tuyani sonini ko'paytirdilar. Va 7-8 yil deganda o'sha fi adnal ard, yerning eng pastki joyida. Bu joyda ham ilmiy mo'jiza bor. Bugungi kundagi globusni olasiz. Globusda tagida o'sha masjid degan va boshqa belgilar belgilangan. Globusning yoki o'sha yer sathi bo'yicha asoslangan yer kartasini olsangiz, yerning eng pastqam joyi sifatida belgilangan joy bor. O'sha belgilangan joyni ko'rsangiz, Qur'oni Karim fi adnal ard degan joyga to'g'ri keladi. Yerning eng pastqam qismida qaytadan jang bo'ldi. Rim forslarni ustidan g'alaba qozondi. Abu Bakr Siddiqning bu hodisadagi tutgan o'rinlari Qur'on bilan, ilmiy haqiqatlar bilan, islomga qarshi bo'lgan dunyo qarashdagi odamlarga maydonda mujodala qilganlariga dalolat qiladi. Ha, Abu Bakr Siddiq ilk mujohidlardan edilar. U kishi fikriy maydonda ham musulmonlarning haqiqatiga himoyachi, musulmonlarning islom tushunchasining g'olib bo'lishligining eng ishtirokchi peshqadam zotlaridan edilar. Meroj voqeasini ham avvalgi suhbatlarda aytdik. Meroj voqeasida ham Alloh subhanahu va taoloning oyatini haq ekanligini mushriklarga ro'barosida qo'yib isbotladilar. Ha, ishonaman dedilar. Shu kechada isro qilib Maqdisga, Baytul Maqdisga borib kelganlarga ishonaman dedi. Bu ishonchlari bilan Abu Bakr Siddiq laqabini oldilar. Alloh subhanahu va taolo u kishini Siddiq ekanlarini tasdiqini keltirdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Qur'on oyatiga, Nabi sallallohu alayhi vasallamning hadisi shariflariga ko'ra ummatning eng taqvosi, ummatning eng Allohdan qo'rquvchi olimi ekanliklariga dalolat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa sayajannabuhal atqa allazi yu'ti ma lahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa bitiga'a wajhi rabbihil a'la. Mana shu oyati karima mufassir ahli ilm ulamolarining aksarining sababi nuzul bo'yicha aytgan gaplariga ko'ra Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlarida nozil bo'lgan. Bu oyati karimada taqvo sohibi bo'lgan zotni Alloh subhanahu va taolo maqtayapti.
Uşunday zat ki özünün malıdan biri paklanadı. Zakat beredi paklanadı. O bu beriyetken sadakatıdan, kılıyetken yaşlıklarıdan, malı dünyasıdan beriyetken zakatıdan adamlarının rahmetini kabul kımaydı. Onu maksat kımaydı. Kılıyetken yaşlılığı üçün kimlerden rahmet umut kımaydı. O fakat ve fakat Rabbinin, Ali zat bulgen Rabbinin razılığını yine talep kıladı. Yani şu sıfatlar Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anhu haklarıdır. Yani şu ayeti kerime o zatı şerifinin ümmet içindeki en takvadar zatlardan biri ikerleriye yani de en takvadar zat ikerleriye dalalat kıladı. Sahih rivoyatda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana shu oyati kerimaning tafsirida keltirishgan hadislardan birida aytadilarki infaqu Abi Bakrin afdal min infaq g'oyrihi. Abu Bakrning infoqi Alloh yo'lida qilgan sarf xarajati boshqalarning sarf xarajatidan afzal turadi dedilar. Bu Nabi sallallahu aleyhi ve sellemning jumlalari bilan u zotning guvohlik shahodatlari bilan tasdiqlanayotgan narsa. Va buni hayotda ham ko'rishimiz mumkin. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bugungi til bilan aytganimizda pul tikkan biznes boshqa odamlar xavotir qilib turgan oxir oqibati halokat bo'lishi mumkin deb turgan mavzuga pul tikkan edilar. Ya'ni dunyoda boy bo'lish uchun emas, shunday bir sohaga pul tikyaptılar. Şunday bir sahaga özlerini tikyaptılar ki bu sahanın akıbeti fakat iman bilen bilinedi. Uşa peytte galabenin şidiyem körünmeydi. Her tamandan musibet var, her tamandan tazyik var, her tamandan ularga nisbatan düşmanlik var. Fakat ve fakat iman bilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdiklab, o zatının geplerine işanıp, menişi yoluna kadem koydular. Ertaga zo'r bo'lib ketamiz inshaalloh. O'shanga namoz o'qib turaylik demagandilar. Ertaga hammasi yaxshi bo'lib ketadi, hamma yo'lni egallaymiz. Men xalifa bo'laman, sen misol uchun moliya vaziri bo'lasan, sen falonchi undoq bo'lasan, sen pistonchi mundoq bo'lasan degan gaplarga uchmagan edilar. Iymon keltirgan edilar. Nabi sallallohu alayhi va sallam wala a'lamul g'oyba deganidilar. Iymonga chaqirayotgandilar. Men g'aybni bilmayman. Wala aqulu lakum indi xazainulloh. Mening oldimda xazina, Allohning xazinalari, boyliklari bor. Iymon keltirsanglar bu boyliklarni beraman demagandilar. Menga ertaga nima bo'ladi, uni ham bilmayman deganidilar. Faqat menga vahiy bo'lyapti, haq yo'l shu deganidilar. Mana shu gapning o'ziga iymon keltirgan ilk qadamda hali hech bir g'alabaning hidi ko'zi ko'rinmay turgan paytida iymon keltirganida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Shuning uchun Rasululloh aytayaptilarki, Abu Bakrning infoqi boshqa biror odamning infoqi Abu Bakrnikiga yetmaydi degandilar. İmam Ahmed'nin sahih toplamlarında ham quyidagi hadis keltirilgan Rasulullah aittiler ki Mâ nefa'ani mâlun qattu kemâli Ebi Bekir'in. Menge Ebu Bekir'nin malı çelik manfaat bergen mal bo'lmagan deganlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aittiler ki Ebu Bekir'nin malı çelik menge manfaat bergen mal bo'lmagan. Infoq masalasida ham Abu Bakrning infoqiga boshqa odamning infoqi yetmaydi. Nabi sallallohu alayhi vasallam shu mezonda, shu o'lchovda boshqa hadislarni aytganlar. Sahobalarimni so'kmanglar. Buni Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilingan. Aytadilarki, meni sahobalarimni so'kmanglar. Sahobalarimning bir hovuch arpa miqdoridagi qilgan sadaqotiga sizlar Uhud tog'ichalik tillo sadaqa qilib erisha olmaysizlar deganlar. Chunki
İslam g'alaba qilgandan keyin, islomning haq ekanligi o'z isbotini topgandan keyingi iymon hali u isbot emas, xatar bo'lib turgan paytda keltirilgan iymonga teng bo'la olmaydi axir. Molu dunyoning miqdori bilan ajr hisoblanmaydi, ixlosning miqdori bilan, taqvoning miqdori bilan ajr hisoblanadi. Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, biror amalda Abu Bakrning oldiga o'tib, undan ko'ra afzal amalni qila olmadim. Nima ish qiladigan bo'lsam, albatta qarasam Abu Bakrdan orqada qolgan bo'laman. Bir kuni Nabi sallallohu alayhi vasallam bizlarga Alloh yo'lida sadaqa qilishlikni buyurdilar. O'sha kunlari mening molim ko'p, vaqtiga to'g'ri keldi. Ana endi Abu Bakrni yengaman, Abu Bakrdan oldinga o'tib ketaman dedim, deydilar. Va mol davlatimning yarmini olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga keltirdim, oldilariga tashladim. Shunda, "Ey Umar, uyda qancha qoldi?" dedilar. "Shuncha qoldi," dedim, deydilar. Ya'ni olib kelgan mollari miqdoricha uyda qoldirdim. Shunda Abu Bakr keldi, deydilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir oz mol davlat qo'ydilar. Shunda Abu Bakrga, "Ey Abu Bakr, uyingizda nima qoldi? Nima qoldirdingiz ahlingizga?" deganlarida, "Ahlim uchun Alloh va uning rasulini qoldirdim," dedilar. Mol mulkning miqdori bilan emas, insonning himmatining miqdori bilan ajr hisoblanadi. Boshqa bir joyda Alloh subhanahu va taolo "Ukridulloha qardan hasana" oyati nozil bo'lganda, "Alloh uchun Allohni qarz qilinglar" degan oyat nozil bo'lganda, Abdurrahmon ibn Auf juda katta miqdorda pul olib kelib tashlagan ekanlar. Sahobalardan bir sahoba uylarida 4 donagina xurmo bor ekan. Xurmoni donasi 4 dona ekan. Shuni 2 donasini olib olib keldilar. "Alloh bizdan qarz so'rayapti. Shu 2 dona xurmoni Allohga qarz berdim," dedilar. Munofiqlar shuni gapirishdi. "Ha, falonchini 2 dona xurmosiga Alloh muhtojmi?" deyishdi. "Shunaqami sizlarni dininglar?" deyishdi. Abdurrahmon ibn Auf moli davlatini yarmini olib kelib tashadilar. Juda katta miqdordagi pul edi u. Ba'zilar, munofiqlar aytdiki, "Abdurrahmon ibn Auf riyo qilyapti, pulini ko'rsatyapti," deyishdi. Nabi sallallohu alayhi vasallam "Ajruhuma thawa" dedilar. Ikkalasining ajri teng dedilar. Bittasi million olib kelyapti, bittasi 2000 olib kelyapti. Ha, u million olib kelayotgan odam 2 million pulidan million olib kelyapti. Uyda ham millioni bor. Lekin mana u odam 4000 pulidan 2000 ni olib kelyapti. Himmat teng. Himmat darajasi teng. Unda ham borini yarmini olib kelyapti, u ham borining yarmini olib kelyapti. Mana shu mezon islom mezoni. Islomda adolat mezoni bilan tenglik mezonini farqi bor. Adolat teng bo'lib berishlikda emas. Adolat insonlarning ehtiyojini qondirishda hisoblanadi. Bir odam bir-birdan nonga to'yadi. Bir odam bitta butun nonga to'ymaydi. Agar biz ikkala odamga bitta nonni senga ham bir-birda, senga ham bir-birda deb bersak, bitta nonga to'ymaydigan odamga zulm qilgan bo'lamiz. Adolat nimada? Adolat bitta nonga to'ymaydigan odamga bitta non, bir-birdaga to'yadiganga bir-birda non berish bilan o'lchanadi. Mana shuni adolat deydi. Mana shu mezon Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning islomga qilgan xizmatlariga boshqa hech kimning xizmati teng kela olmasligini bildiradi. Ha, shuning uchun aytayaptilarki, menga Abu Bakrning molichalik manfaat bergan mol bo'lmagan, deyaptilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning odamlardan behojat
likda ham zarbul masal ekanlarini bildiradigan rivoyatlardan biri Imom Ahmadning musnadlarida kelgan ekan. Imom Ahmad aytadilarki, musnadlarda keltiradilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu bir yo'lda ketib tursalar, qo'llaridan qamchilari tushib ketdi. Ya'ni otda ketyaptilar, ummatning peshvosi, ya'ni raisi, imomi qo'llaridan qamchilari tushib ketdi. Shunda o'zlari otdan tushib, qamchilarini oldilar. Shunda atrofidagi yaqinlari aytdilarki, "Ey Abu Bakr, bizga aytsangiz, qamchingizni olib berardik." deganlarida u kishi aytgan ekanlarki, "Inna khalili amarani alla as'ala an-nasa shay'a." Mening halilim, mening eng yaqin birodarim, Nabiy sallallohu alayhi va sallam menga odamlardan hech narsa so'rama deb buyurganlar. Shuning uchun bu ishimni o'zim qilaman degan ekanlar. Imoni eng og'ir zot sifatida ham hadisi shariflarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kelganlar. Iymon to'g'risida ilmiy suhbatlarimizda biroz istilohlarni berib ketamiz. Iymon bu aslan ma'naviy tushuncha, ya'ni bugungi istilohimiz bilan tushuntiradigan bo'lsak, metafizik narsalarga ishonchli xabar bilan ishonishga aytiladi. Ya'ni qabr hayoti iymonga tegishli. G'ayb olami iymonga tegishli, jannat, jahannam, savob, iqob, kelajak hodisalar, bularning barchasi sahih hadislar bilan yoki aniq ochiq oydin sarohatan oyati karimalar bilan bizlarga yetib kelgan xabarga iymon keltiramiz. Biz iymon tushunchasini o'zimizdan to'qib olmaymiz. Ulamolarimiz mana shu sahih rivoyatlar bilan kelib chiqqan asoslarga ko'ra iymonning 7 ta rukni bor deydi. Iymonning 7 ta rukni bor. Amantu billahi, Allohga iymon keltirish, va malaikatihi, farishtalarga iymon keltirish, va kutubihi, Allohdan nozil bo'lgan kitoblarga iymon keltirish, va rusulihi, va o'sha kitoblar kelgan payg'ambarlarga iymon keltirish, va yawmil axir, oxirat kuniga iymon keltirish, va qadari khayrihi va sharrihi minalloh, yaxshilik va yomonlikning qadardan ekanligiga, Allohdan ekanligiga iymon keltirish, val ba'ti ba'dal maut, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirish. Mana bu iymon tushunchalari insonning o'zining shaxsiy tushunchalari bilan to'qib chiqilgan narsa bo'lmasligi kerak. Bular barchasi hadis shariflarga, oyati karimalarga suyanadi. Bu xabarlar suyanganda ham mutawotir, ishonchli. Odamlar bu rivoyatlarni bizga keltirayotganda o'zaro yolg'onga kelishib ololmaydigan xabarlar. Shunaqa ko'p inson bilan yetib kelgan. Mana shu iymon kuchli bo'lishi, zaif bo'lishi, ko'payishi, kamayishi, og'ir bo'lishi, yengil bo'lishi haqidagi matnlarda biz Imom Maturidiy aqida mazhabiga ko'ra iymonning quvvati, nuri ko'payib kamayishligiga iymon keltiramiz. Iymonni shunday ta'riflaymiz. Va zadatuhum imana oyati karimadagi iymonlari ziyoda bo'ldi degan oyatda iymonning nuri ziyoda bo'ldi degan tafsirni ma'qullaymiz. Chunki ziyoda va kamayishlik son jihatidan bir narsaning kam ko'p bo'lishligiga dalolat qiladi. Iymonni kamayadi desak, yuqorida sanagan 6 ta rukundan, 7 ta rukundan bittasini olib tashlash kerak bo'ladimi? Bitta rukun kamayib qolsa odamda iymon bo'lmaydi axir. Allohga iymon keltiraman dedi-da bir kishi, farishtalarga ishonmayman desa iymoni iymon bo'lmaydi buni. Son jihatidan bitta iymonning rukuni kamayibdi lekin. Mana bu Maturidiy mazhabining aqida ma'nosidagi iymonga bergan ta'riflaridan kelib chiqqan tushuncha. Shuning uchun Imom Maturidiy haqlarida bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda turli tuhmat bo'xtonlarini tarqatayotganning gaplariga ishonmang. Ularning gaplariga og'mang. Ular ilmdan uzoq odamlar. Ular quruq matnni o'zidan keyin javob bera olmaydigan, zihniyatida yodlab olgan narsasini takrorlab yurgan odamlar.
qo'lidagi telefonini olib qo'yib, internetini o'chirib qo'ysangiz, o'zi ham uchib qoladigan odamlar. Yo'q, ma'lumoti yo'q. Fundamental ilm yo'q. O'shaning uchun ular Imom Maturidiyni haqorat qiladi, so'kadi, ahli sunnadan emas deydi, musulmonlarni o'zidan boshqa hammasini adashgan deydi, tog'ib deydi, boshqa narsa deydi. Lekin ilmiy bahsga kirsangiz yo'q, hech narsa yo'q. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning iymonlari boshqa musulmon to qiyomatgacha keladigan musulmon ahlining iymonidan og'ir keladi degan ma'nodagi gaplar iymonining nuri quvvatli ekaniga, iymonining vazni sadoqati quvvatli ekaniga dalolat qiladi. Abu Bakr ibn Ayyosh degan zot aytadilar. Ma sabaqahum Abu Bakr bi katrati salatin wala siyamin walakin bi shay'in waqrun fi qalbihi. Wa li hadha qila law wazna al-iman law wazna iman Abi Bakr bi iman ahli al-ard la rajaha kama fi sunan an Abi Bakr ta an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ning iymonlari bilan insonlarning boshqa barcha insonlarning iymonlari o'zaro ikki pallaga qo'yib tortilsa, albatta albatta Abu Bakr ning iymoni og'irlikda bosadi dedilar Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mana shuni aytayaptilarki, u kishi namozini ko'pligi bilan iymonlari og'ir bo'lmagan. U kishi hammadan ko'ra ro'zada peshqadam bo'lmaganlar. U bilan emas, u kishining iymonlari yuqorida aytganimizdek, hali natijasi ko'rinmagan, hali hayotda tajriba qilib, tajribada isbotlanmagan narsaga iymon keltirish bilan iymonlari baquvvat bo'lgan. Ha, Badrdan keyin musulmonlar top-top bo'lib islomga kira boshladi. Nimaga? Musulmonlar g'alaba qildi-da chunki. Har tomondan g'animatlar oqib kela boshladi. Islomning sharafini, islomga amal qilish oqibatida insonlarning ruhiy holatda ham, badaniy holatda ham taraqqiyot topishligini ko'rgan odamlar islomdan manfaat o'laroq foydalanishlik ma'nosida ham iymon keltira boshladilar. Lekin Abu Bakr iymon keltirgan paytida bunday tushunchalar, bunday tajriba hayotda yo'q edi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qo'llarida 10 ga yaqin qul pul bilan ozod qilingan. Bilal radhiyallohu anhu ni pul berib ozod qildilar. Zinnirani pul berib ozod qildilar. Pul safladilar, ya'ni moli davlatlarini safladilar. Ozod qilib qullikdan ozod qilib o'zlari ozod qildilar. O'zlariga qul qilib olganlari yo'q. Shu ikkita zotni hikoyasini aytib bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Shomon bo'lib qoldi. Mashallah uchib qolyapti. Xo'p. Bilal radhiyallohu anhu ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha qiynalib yotgan paytlarida iymonga kelganligi uchun azoblanayotgan, Robbim Alloh deganligi uchun issiq jaziramada cho'l biyobonga yotqazib, ustidan qaynoq toshni bostirib qo'ygan qiyinchilikni tortib turgan paytida kelib sotib oldilar. Mushrikning qo'lidan pul bilan oldilar va ozod qildilar. Mana shu voqea Alloh uchun qilganlariga bir qancha muddatdan keyin o'z isbotini topgan hodisalar bor. Madinai Munavvaraga ko'chib o'tildi, fath bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ilk muazzillaridan biri bo'ldilar. Madinai Munavvara Bilolning azon ovozini eshitganda rohatlanadigan muhitga aylandi. Chunki azonni eshitish bilan Rasulullohni ko'rardi sahobalar. Ya'ni Bilol azon aytsa namozga chaqiryapti, namozga kelishsa Rasulullohni ko'rishardi. Shuning uchun xursand bo'lishardi. Muddat o'tib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dunyoyi bevafoni tashab ketganlaridan keyin Bilol radhiyallohu anhu Madinai Munavvarada azon chaqira olmay qoldilar.
Ozon chaqirib, ashhadu anna Muhammadar Rasululloh degan joyga kelsalar, yig'i tutardi. Titrardilar, o'zlaridan ketib qolardilar, ozon aytolmasdan tushib ketardilar. Bu muddat, bu hodisa juda qiynadi Bilolni. Va Madinada yasholmay qoldilar, ko'chib Shomga ketib yubordilar. Bir kuni aytadilarki, tushlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam kirib Bilolga, "Ey Bilol, bevafolik qilyapsan, nimaga ziyoratimga kelmayapsan?" dedilar. Shunda cho'chib o'rnimdan turdim dedilar Bilol. Va to'g'ri Madinaga qarab kirib keldilar. Kirganlarida Imom Hasan, Imom Husayn iltimos qildilar. "Ey Bilol, azon aytib bering. Ayta olmayman axir. Iltimos, azon aytib bering." Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham iltimos qilgan ekanlar. "Bilol, iltimos, azon ayt." Shunda ko'p ta'kidlab yurganlaridan keyin Bilol aytdilarki, "Ey Abu Bakr, meni ozod qilganingizda aytganingizni qildiraman deb ozod qilgan bo'lsangiz, bo'pti chiqib ozon aytay. Yo'q, meni Alloh uchun ozod qilgan bo'lsangiz, meni majburlamang" dedilar. Shunda Abu Bakr aytdilarki, "Yo'q, seni majburlamayman, Alloh uchun ozod qilganman." Va bu hodisa ma'lum, Bilol chiqib baribir ozon aytadilar. Ozonni eshitganda butun Madina sel bo'lib oqadi. Xuddi saodat davri qaytib kelgan, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ruhiyatlari, davrlari, zamonlari butun Madinaning esiga tushgan. Yosh u qari u xotin u halaj yosh insonlar hammasi ko'chaga oqib chiqqan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqirayotgandek Masjid Nabaviyga oqib kela boshlaydi. Mana shu bir hodisa o'sha ozod qilganlarida Alloh uchun ozod qilganlarini isboti bilan Bilolni majburlamaydilar. Ikkinchi ayol Zinnira, ba'zilar Zunayra deb o'qiydi, Zinnira deb o'qishlik to'g'riroq ekan. Bu ayol musulmon bo'lgan paytida ko'zi ko'r bo'lib qoladi. Ko'zi ko'r bo'lib qolganligi uchun Abu Lahab aytadiki, buni Lot urdi deydi. Lotda g'azabiga uchradi. Lot bu mushriklarning xudosi, ya'ni buti. Abu Lahabga, "Sen musulmon bo'lmaysanmi?" deysa, "Men arab qabilalari ichidagi eng sharafli qabilaning eng ziyoli, eng aqlli insoniman. Agar bu islom haq bo'lganda edi, mana shu Zunnira mendan oldin musulmon bo'lib ketarmidi? Mendan aqllimi shu Zinnira?" deb Zinnirani misol qilardi. Shunaqa odamlar ichida obro'siz ko'rinsa-da, Allohning nazdida e'tiborli zotlarning dini edi islom. Abu Lahab iymonga kelmasligida Zinnirani misol qilardi. O'sha Zinniraning ko'zi ojiz bo'lib qoldi. Odamlar o'sha mushrik bo'lgan jamoa Zinnirani, "Bizni butlarimiz qarg'adi, uni qarg'ishiga qoldi" degan gapni tarqatishdi. Shunda u kishi kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallamga aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, meni duo qiling. Men ko'zim ojizligiga roziman, lekin dinimga, aqidam, e'tiqodimga bunaqangi ta'na qilishlariga rozi emasman. Duo qiling, ko'zim ochilsin" dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam buni duo qildilar. Ba'zi rivoyatlarda namoz o'rgatdilar. O'sha namozni o'qigandan keyin ko'zi ochildi. Mana shu Zinnirani ham qullikdan, cho'rilikdan ozod qilib, ya'ni sotib olib ozod qilgan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. Haq subhanahu va taolo suhbatlarimizni davomiy qilishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Alloh nasib qilsa, keyingi suhbatimizda Abu Bakr Siddiqning hijrat safarlari, Madinaga kelish kelganlaridan keyin hodisalar to'g'risida inshaalloh suhbatlashamiz. Bugun mana shu qadar suhbatimiz kifoya inshaalloh. Savol javoblar rukniga o'tmaymiz. Savol javoblarga Alloh nasib qilsa alohida suhbatlarimizni qilamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni iymonimizda sobit, sodiq turishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Sahobai ikromlarning islom dinidagi martabayu maqomlarini, tushunchayu fikrlarini o'rganib, ularning tarixidan o'zimizga tushunchalar olib, fikrimizni, dunyo qarashimizni to'g'rilab borishimizda Haq subhanahu va taolo o'zi yordamchi
bulsun barchalarimizni dunyoda sahobalarga muhabbatli bo'lishimizni. Qiyomat kunida sahobalarning jamoasida ularning qo'shnisi bo'lishimizni, ularning halqalarida suhbatdosh bo'lishimizni Alloh subhanahu va taolo bizlarga nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.